Ey mani habibim, gapirdir ekan tangli qiyomatda nima deysan? Parvardigoro, mani ummatim jannatga kirmaguncha men jannatga kira olmayman. Ummatim jahannamda azoblansa men jannatda qanday rohat qilaman? Menga va'dang bor edi, ummatingni, ya'ni ummatingga shafoat qilasan degan izn berilishi menga aytiluvdi. Shafoat iznini menga bergin Allohim deganda, mani so'zim haq. Ey mani habibim, ummatingni chaqir va jannat sari yetaklab olib ketgin deganda, ya ummatim deganlarda Allohu akbar deb o'rnlaridan turib bir-birlarini sevinch yoshlaridan tabriklab, ya'ni guruh-guruh bo'lib janob Rasuli Akram sallallohu alayhi vasallam orqalaridan jannat sari yetalanib ketaveradilar va shu so'zni esinglardan chiqazmanglar. Ya Rasululloh, 124 ming payg'ambar bo'lsa, ularning soni sanoqsiz ummatlari bo'lsa, ummatingizni qatdan tanib olasiz deganlarda faqat tahorat izlaridan degan ekanlar. Bizga Alloh taolo tahoratni ibodat maqomida bergan. Tahorat qilgan izlaringizdan nur chiqib turar ekan. Mana meni ummatimdir ekanlar. Betahorat, benamozlar chinqirar ekan, ya Rasululloh, men sizni davringizda keluvdim. Tahorati yo'q, izi yo'q. Xamirdan qil sug'urgandek. Farishtalar sekin-sekin sug'urib olib jahannamga olib borib ketaverar ekan. Ya'ni janob Rasululloh uyalib qolmasinlar deb. Shuning uchun bitta shior umrbod esingizdan chiqazmang. Va qola Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: "At-taharatu miftahis salah va innas salata miftahil janna." Tahorat namozning kaliti, namoz bu jannat kaliti. Tahorat yo'q, namoz yo'q, namoz yo'q, jannat yo'q. Shuni unutmang. Biz bandalikka kelganmiz. Abdu degani qul degani. Ruslarda ham aytamiz-ku, ali rabboji deb, rabbochi degan so'zdan olingan. Biz Alloh taologa qulchilikka kelganmiz. Qo'limizdan kelgancha ibodat qilib Allohni rozi qiling. Mehnat qilsangiz mehnatingizga baraka, xonadoningizga nur barakat, tanajoningizga salomatlik ato qiladi. Mani deganim deganlarni deydi Alloh, men yo'qlayman. Salom alisiz qolmaydi. Sizlar salom beringlar, men sizlarga mukammal oliy ali olaman, ikki dunyoda aziz qilib qo'yaman deb Allohning va'dasi bor.